To'g'rinchi so'rov quyidagi qaysi elementlarning gidroksidlari kislota hisoblanadi deb so'ragan ekan. Demak, e'tibor berib qaraymiz. Metallarning gidroksidlari bu yerda A variantda qarasak kislota hisoblanadi dedi. Demak, fosfor kiradi, azotnikida kirishi kerak, natriydagi kirmaydi. Sebab natriyda bilamiz, natriy gidroksidi bo'ladigan bo'lsa, OH bo'ladi. Demak, kirmaydi. Bu variantda natriy bor, kirmaydi. Kalsiy kislota hisoblanadi deganlarga C variant to'g'ri ekan. Demak, qaysi elementlarning gidroksidlari kislota hisoblanadi? Ya'ni vodorod bilan birga kelgan joqdaydagi. Tak, D variantda kalsiy bor ekan. Kalsiy OH bo'ladi. Kechiringan. Demak, bular kislota emas. Gidroksid bo'lib ketdi. So'zda D varianti ham xato. Demak, javob C bo'ladi. 10-so'rov quyidagi qaysi elementlarning gidroksidlari dedi kislota hisoblanmaydi deb so'ragan. Demak, kislota hisoblanmaydi o'g'illari bu yerda A variantda to'g'ri keladi. Sababi A variantda kalsiy gidroksidlari, ya'ni OH'lari OH bo'ladigan bo'lsa, kalsiy OH'imiz mumkin. Kislota emas bu, ko'rib turibmiz, siltili. Ya'ni gidroksid hisoblanadi. Kislota emas. Kislota hisoblanmaydi deb qo'yibdi. Kislota hisoblanmaydi. So'z sababli kalsiy, kaliy, natriy degan javobni olishimiz kerak. C variantda bular kislota hisoblanadi bularga. Bular to'g'ri kelmaydi. Demak, teqana A variant to'g'ri keladi. Kaliynikida OH yoki kaliy OH bo'ladigan bo'lsa, kislota hisoblanmaydi. Kislota emas, ko'rib turibmiz. Gidroksid hisoblanadi. Natriynikida shunday. Natriy OH bo'ladi. Demak, bular hammasi kislota hisoblanmaydi. Javob A variant bo'ladi. 11-so'rov. Ftor oddiy sharoitda qanday rangda va qanday agregat holatda bo'ladi? Demak, ftorimiz apvoy sharoitda bo'ladi. Osh yashil ham agregat holati bo'ladigan bo'lsa, gaz holati bo'ladi. Demak, javob A variant bo'ladi. 12-so'rov. Xlor oddiy sharoitda qanday rangda va qanday agregat holatda bo'ladi deb so'ragan. Xlorning apvoy sharoitda sarg'ish yashil rangda bo'ladi. Agregat holati bo'ladigan bo'lsa, gaz holatda bo'ladi. Demak, bu variant bo'ladi. 13-so'rov. Yod oddiy sharoitda qanday rangda va qanday agregat holatda bo'ladi deb so'ragan. Demak, yodimiz bo'ladi apvoy sharoitda to'q kulrang, qattiq kristal joqdayda bo'ladi. Demak, javob D variant bo'ladi. Yodni ko'rganmiz mana. 14-so'rov. Brom oddiy sharoitda qanday rangda va qanday agregat holatda bo'ladi delingan. Demak, bromning rangi qizg'ish qo'ng'ir rangli bo'ladi. Agregat holati, agregat joqdayda bo'lsa, suyuq rangda bo'ladi. Suyuq joqdayda bo'ladi. 15-so'rov. Quyidagi dedi qaysi oddiy modda uchun molekula va atom tushunchasi bir xil bo'ladi deb so'ragan ekan. Demak, A variantda azot berilgan bizlarga. Azotda atom joqdayida azot suyib yoziladigan bo'lsa, demak, molekula joqdayida bo'ladigan bo'lsa, N2 bo'lib yoziladi. Bu molekula joqdayida bo'ladi. Endi xlorga atom joqdayida
xlor bo'lib yoziladigan bo'lsa, xlor 2 bo'lib molekulyar jag'dayda yoziladi. Demak, bular turi kelmaydi. B variant qati, A variantdan qati desak, C variant. C variant vodorodimiz atom jag'dayida shunday yoziladigan bo'lsa, molekulyar jag'dayida H2 bo'lib yoziladi. Demak, bu yerda tek qana molekula ham atom tusnugi bir xil bo'lgan bir variant bor. Bu esa D variant argonga tegishli. O'n oltinchi so'roq quyidagi qaysi oddiy modda uchun molekula va atom tushunchasi bir xil bo'ladi delingan. Demak, bu javobga bizlar brom da olmaymiz. Brom bo'ladigan bo'lsa, molekulyar jag'dayda brom bo'ladigan bo'lsa, brom 2 bo'lib yoziladi, yo'lmasa ftor. Ftorning o'zi atom jag'dayida, taqda molekulyar jag'dayda yoziladi. Ftor 2 bo'lib. Endi vodorodni yuqorida ko'rsatib o'tdim. Vodorod atom jag'dayida, taqda molekulyar jag'dayida bo'ladigan bo'lsa, tek geliyga to'g'ri keladi bu variant. Geliy atom jag'dayida molekulyar tusnugida bir xili bo'ladi. Demak, shu D bo'ladi joyda. 17-chi so'rov quyidagilardan deydi. Kimyoviy hodisani aniqlang degan. Demak, A varianti benzinning yonishi, benzinning yonuvi. Bir zotdan boshqa zot paydo bo'ldi. Demak, A variant benzinning yonishi to'g'ri keladi. Suvning qaynashi fizikalik, tuzning erishi fizika, muzning erishi ham fizika. Demak, shu A bo'ladi ekan bu yerda. 18-chi so'rov quyidagilardan kimyoviy hodisani aniqlang degan. Oltin gugurtning suyuqlanishi. Oltin gugurtning suyuqlanishi bu tur kelmaydi. Shishaning maydalanishi. Yo'q, shisha maydalanmasa o'zgarmaydi. Ohakning so'ndirilishi. Suvning muzlashi. Demak, D variant bu yerda qati, shishaning maydalanishi deganimiz ham qati. Oltin gugurtning suyuqlanishi bilan to'g'ri kelinkirilmay turibdi. Ohakning so'ndirilishi deganimiz bu to'g'ri kelib kerak. Sababi hakni suvga solamiz bizlar. Hakni suvga solsak paydo bo'ladi, natijada kalsiy gidroksidi. Demak, bu yerda C varianti belgilaymiz kerak bo'ladi. Demak, kimyo hadisi bu yerda hakning so'ndiriluvi degan shart bo'lishi kerak. 19-chi so'roq quyidagilardan kimyoviy hodisani aniqlang degan. Temirning zanglashi, ya'ni temirning tatpasuvi bu kimyo hadisi hisoblanadi. Yodning sublimatsiyalanishi bu fizikal hadisi. Yog'ning sovuqda qotishi bo'lan fizikal hadisi. Temirning magnitga tortilishi bo'lan fizikal hadisi. Demak, javob A bo'ladi ekan. 20-chi so'roq quyidagilardan kimyoviy hodisani aniqlang degan. Shakarning erishi. Shakarning erishi esa o'zgartirmaydi. Tuzning erishi. Onda da hech qanday joyda o'zgarmagan. Sutning achishi. Demak, sutning achishi 7-klass ximiyada keltirilgan bu. Fizikal hadisi. Havodan kislorodning olinishi. Ularni to'g'ri kelmaydi. Demak, shu C bo'ladi. 21-chi so'rov quyidagilar deydi. Ichidan kimyoviy hodisalarga kiradigan qatorni aniqlang degan ekan. Demak, uzum sharbatning bijg'ishi deydi. Demak, uzum sharbatning bijg'ishi bu kiradi. Qo'rg'oshinning suyuqlanishi deydi. Qo'rg'oshinning suyuqlanishi kirmaydi. Demak, bu xato. Shishaning maydalanishi. Shishaning maydalanuvi bu fizikal hadisi. Temirning xlorlanishi bu kimyo hadisiga. Oltin gugurtning yonishi demak bilan kimyo hadisiga kirib ketadi. Tak, shakarning ko'mirlanishi demak bilan kimyo hadisiga misol bo'la oladi.
Demak, variantga qarab ko'rsak, ikkisi barlarida siz istayotgan bo'lsak, A variant ketdi, B variant ham ketadi, D variant ham ketadi. Demak, javob C bo'lar ekanda. 22-chi so'rov. Quyidagilar ichidan fizikaviy hodisalarni aniqlang degan. Temirning zanglanishi. Temirning zanglanishi bu kimyal hadisa hisoblanadi. Demak, xate. Bizdan fizikal hadisani so'rayapti. Shishaning maydelanishi. Shishaning maydelanishi bu fizikal hadisa. Demak, bu variant to'g'ri bo'ladi ekan. Endi sutning achishi bu kimyal hadisa hisoblanadi. Qizdirilgan shakarning qorayishi olan kimyal hadisa. Demak, bizga fizikaviy hadisaga bu variant bo'ladi. 23-chi so'rov. Quyidagilar ichidan fizikaviy hodisalarni aniqlang. Oltin gugurtning yonishi kimyal hadisa, qatiqning ivishi ulan kimyal hadisa, temirning xlorlanishi ulan kimyal hadisa, oltin gugurtning suyuqlanishi. Demak, bu fizikal hadisa hisoblanadi. Oltin gugurtning suyuqlanishi fizika. Ular oltin gugurtning yonishi kimya, qatiqning ivib ketishi bu kimya, temirning xlorlanishi bilan kimyal hadisa hisoblanadi. Demak, javob D bo'ladi bu yerda. 24-chi so'rov. Quyidagilar ichidan deydi fizikaviy hodisalarni aniqlang degan ekan. Benzinning yonishi bu fizika emas, kimya. Muzning erishi bo'ladigan bo'lsa, demak bu kimyal hadisa hisoblanadi. Qatiqning ivishi bu kimyal hadisa. Uzum sharbatning bijg'ishi bilan kimyal hadisa hisoblanadi. Demak, variant bu yerda bu bo'ladi ekan. 25-chi so'rov. Quyidagilar deydi ichidan fizikaviy hodisalarni aniqlang degan. Shakarning ko'mirlanishi bu fizikal hadisa hisoblanadi. Demak, A variant xate. Bu variantda ohakning so'ndirilishi bu kimyal hadisa hisoblanadi. Shakarning erishi fizika. Kalsiy karbonatning parchalanishi deydi bilan kimyoga kiradi. Demak, javob bu yerda C variant bo'ladi. C varianti belgilanib kerak. 26-chi so'rov. Quyidagilar ichidan fizikaviy hodisalarni kiradigan qatorni aniqlang degan. Benzinning yonishi bu kimyal hadisa, demak kirmaydi. Ikkinchisi tuzning erishi bu fizikal hadisa kiradi. Temirning magnitga tortilishi deydi. Bular fizikal hadisa hisoblanadi. Temirning zanglanishi bu kimyal hadisa. Shishaning maydalanishi bu fizikal hadisa. Sutning achishi bu kimyal hadisa hisoblanadi. Demak, 2, 3, 5 degan javob bo'lishi kerak. Javob C bo'ladi ekan. 27-chi so'rov. 27-chi so'rovda aytilibdi, quyidagilardan kimyoviy hodisalarni aniqlang degan. Suvning muzlashi bu fizikal hadisa hisoblanadi. Demak, uzum sharbatning bijg'ishi bu kimyal hadisa hisoblanadi. Shakarning erishi fizika, muzning erishi bilan fizika. Demak, javob bu yerda B bo'ladi ekan. 28-chi so'roq. Quyidagilardan deydi kimyoviy hodisalarni aniqlang. Qo'rg'oshning suyuqlanishi bu fizikal hadisa, shishaning maydalanishi bilan fizika, sutning achishi bu kimyoviy hadisa hisoblanadi. Demak, bu yerda javob C bo'ladi ekan. Suvning muzlashi bilan fizika. Demak, javob C bo'ladi.